Assalomu alaykum. Bu videomuzda sizlar bilan Fibonacci sonlari haqida gaplashamiz. Ya'ni Fibonacci sonlari. Fibonacci algoritmi bu nima degani? Bizda Fibonacci ketma-ketligi bor. Shunaqangi termin bor matematikada. Bu qanaqa ketma-ketlik va bundagi sonlar o'zaro bir-biri bilan qanaqangi bog'liq ekanligini ko'rib chiqamiz birinchi bo'lib, ya'ni matematik tarafdan baho beramiz ushbu ketma-ketlikka. Demak, bizda Fibonacci ketma-ketligida har doim birinchi va ikkinchi sonlar o'zgarmas bo'ladi, ya'ni doim aniq bo'ladi, qaysiki 0 va 1. Keyingi keladigan son o'zidan oldingi ikkita sonni yig'intisiga teng, ya'ni keyingi keladigan son 1 o'zidan oldingi ikkita sonni yig'intisiga teng, ya'ni 0 bilan 1 ning yig'intisi 1 ga teng. Undan keyingi keladigan sonimiz o'zidan oldingi ikkita sonni yig'intisiga teng, ya'ni 2 ta 1 ning yig'intisi 2 ga teng. 3 esa 1 bilan 2 ning yig'intisiga teng. 5 2 bilan 3 ning yig'intisiga teng. 3 bilan 5 ning yig'intisi 8 ga teng. 5 bilan 8 ning yig'intisi 13 ga teng va hokazo va hokazo. Ushbu ketma-ketlik bizda cheksiz ravishda davom etadi. Bizga endi qo'yiladigan topshiriq ushbu ketma-ketlikning qaysidir indeksidagi sonni qiymatini aniqlash. Misol uchun biz qog'oz qalam yordamida uni 10-chi, 20-chi indekslarni hisoblashimiz mumkin, lekin 1000-chi yoki 2000-chi indeksdagi elementlarni hisoblash uchun biz kompyuterdan foydalanamiz. Va sizlar bilan birgalikda ushbu kompyuterda foydalanish uchun ushbu ketma-ketlikni kompyuter yordamida topish uchun sizlar bilan Fibonacci ketma-ketligidagi qaysidir indeksdagi qiymatni topuvchi algoritmni birgalikda yozib chiqamiz sizlar bilan birga. Kelinglar, shu indeksni sanayman. 0, 0, ya'ni 0-chi indeks 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ya'ni 9-chi indeksimizda 34 son turar ekan. Kelinglar, 9-chi indeksda qaysi son turishini topadigan algoritmni sizlar bilan birgalikda topib ko'ramiz. Demak, bizda int sonimiz bor ekan, ya'ni Fibonacci'ning birinchi soni bizga 0 ga teng, to'g'rimi? Fibonacci sonlarining ikkinchisi esa 1 ga teng. Ya'ni bizda boshlang'ich qiymatlar aniq, ya'ni boshlang'ich ikkita qiymat doim aniq bo'lishi kerak dedim boshida ham. Keyingi bizdagi, ya'ni fn-chi, ya'ni n-chi indeksdagi qiymatimiz topishimiz kerak. Misol uchun n 10 bo'lgan payt, 100 bo'lgan payt, ya'ni qaysidir indeksdagi qiymatimiz fn degan o'zgaruvchimizning qiymatiga teng bo'lar ekan. Kelinglar, uni boshlang'ich qiymatini 0 deb belgilab qo'yaman. Ana endi biz for sikldan foydalanamiz, ya'ni qaysidir indeksdagi qiymatni topish uchun sikl operatori yordamida algoritm yozib chiqamiz. Demak, bizda for siklimiz bor ekan. Uning boshlang'ich qiymati 2 dan boshlanar ekan. Ya'ni int i degan o'zgaruvchimning boshlang'ich qiymati 2 ga teng. Bu nima uchun 2 ga teng? Chunki 0-chi va 1-chi indekslar uchun bizdagi qiymatlar aniq. Shu uchun men 2-chi indeksdan boshlayman, ya'ni 1-chi sikl, 2-chi sikl, 3-chi sikl deb ushbu qiymatlarni topish algoritmi bo'ladigan bo'lsa, manda 1-chi va 2-chi sikldagi qiymatlar aniq, ya'ni 0 va 1 ga teng. Shu uchun men birdaniga 0, 1 bo'ladigan bo'lsa, 2-chi sikldan boshlab undan keyingi qiymatlar uchun sikl yozishim kerak. Shu uchun i-ning boshlang'ich qiymatini 2 ga teng deb hisobladim. Hamda i-ning qiymati katta yoki teng bo'lguncha 9 dan, ya'ni 9-chi indeksgacha aylanadi bu siklim. Hamda har bir siklda i-ning qiymati 1 ga oshadi. Ana endi demak, bizda nima edi? Fn, ya'ni n-chi indeksdagi o'zgaruvchimning qiymati o'zidan oldingi indekslarni qiymatiga teng edi. Ya'ni birinchi safar i 2 ga teng bo'lgan paytda, ya'ni ushbu indeksdagi qiymatni topishim uchun men o'zidan oldingi ikkita sonni bir-biriga qo'shishim kerak ekan, to'g'rimi? Demak, ikkita sonni bir-biriga qo'shsam, o'zidan oldingi sonim, ya'ni f1 va f2 ni yig'insa teng ekan, birinchi qadamda fn ning qiymati, ya'ni birinchi qadamdagi fn imiz 1 ga teng. Undan keyingi qadamga o'tish uchun, ya'ni 2 ning qiymatini topish uchun, ya'ni 0, 1, 2, ya'ni 3-chi indeksdagi qiymatni topish uchun yana oldingi ikkita sonni yig'intisini topishimiz kerak ekan. Ya'ni o'sha qiymat oldingi ikkita sonni yig'intisiga teng bo'lar ekan. Undan oldingi qiymat, ya'ni
oldingi Fibonacci soniga teng. Bu degani f2, ya'ni birinchi holatda bu f1, bu f2 bo'ladigan bo'lsa, keyingi qadamda bu f1, bu esa f2 bo'lar ekan, bu degani f2 ning o'rniga oldingi Fibonacci soni to'g'ri kelar ekan, ya'ni yozaman f2 teng oldingi Fibonacci soni, oldingi qadamdagi Fibonacci soni fn, f1 ning qiymati esa f2 ga teng bo'lar ekan. Qiymatlar o'zini yozib yubormasligi uchun birinchi bunday qilamiz, ya'ni hamda dasturimiz yakuniga yetgandan so'ng bizga fn ni chiqarib bersin. Algoritmni boshqatdan tushuntirib chiqaman yana boshidan. Kelinglar dasturimizni qiymatini ko'raylik. Nima chiqarkan ekranga? Dart, men nuqta dart deyman. 34 chiqdi, demak 9-inchi indeksdagi qiymati 34 ekan. Kelinglar 8-inchi indeksdagi qiymat nechaga teng bo'lishini ko'ramiz. 21, rostdan ham 21. 7-inchi indeksda esa 13 degan qiymat bizga ekranga chiqishi kerak. 13 degan qiymat chiqdi. Demak, algoritmim 3ta holat uchun ham to'g'ri ishladi. Demak, bu algoritmimiz birgalikda to'g'ri natija ola oldik. Algoritmimiz to'g'ri. Kelinglar endi algoritmni boshidan tushuntirib chiqaman. Dastlabki holatda f1 qiymatimiz 0 ga, f2 qiymatimiz 1 ga teng bo'ldi. Undan keyingi Fibonacci sonimiz, ya'ni 3-chi indeksdagi Fibonacci sonimiz o'zidan oldingisini, o'zidan oldingi ikkitasining qiymatiga teng, ya'ni 0 va 1 ning yig'indisiga. Demak, birinchi sikldagi fn im f1 va f2 ning yig'indisiga teng, ya'ni f1 bu holda 0, f2 esa 1 ga teng, yig'indisi 1. Demak, biz Fibonacci sonini topdik. Keyingi qadamni boshlash uchun f1 va f2 larning o'rni almashadi, ya'ni keyingi qadamda, ya'ni ikki sonni topishimiz uchun xizmat qiladigan qadamimizda f1 ning qiymati 1 ga, f2 ning qiymati esa Fibonacci soniga teng, ya'ni f1 ning qiymati oldingi qadamdagi f2 ga, ya'ni ushbu holatda, birinchi holatda bu f1, bu f2 bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qadamda bu f1, bu esa f2 bo'ladi. Ya'ni f1imiz oldingi f2 ga teng, chunki oldingi qadamda f2 bu edi. F2'miz esa, ya'ni bu yerdagi f2'miz bu son nima edi? Bu ikkita sonni Fibonacci, ya'ni bu ikkita sonni yig'indisiga teng, ya'ni Fibonacci soniga teng. Xuddi shunaqa, misol uchun 13-chi indeksni topayotgan paytda f1 5 ga teng bo'ladi. F2 esa bitta oldingi qadamdagi, ya'ni bitta oldingi qadamda 8 ning qiymatini topayotgandagi Fibonacci soniga teng bo'lar ekan. Ya'ni Fibonacci sonni qaysidir indeksdagi Fibonacci sonini topishimiz uchun biz o'sha indeksdan bitta oldingi holatdagi Fibonacci sonini topishimiz kerak ekan. Ya'ni har bitta qadam uchun biz Fibonacci sonini topib ketaverar ekanmiz. Kelinglar shu joyda bitta ish qilamiz. Print qilib bergin. I indeksdagi, ya'ni i ni dollar belgisidan so'ng i ni yozaman. Xo'sh, nima deyman? Indeks dagi Fibonacci soni soni deb turib, bu yerga Fibonacci sonini, ya'ni fn ni yozib qo'ysam bo'lar ekan. Kelinglar faqat 9 gacha emas, kelinglar 100 ta 100-chi indeksgacha bo'lgan barcha Fibonacci sonini ekranga chiqarib ko'ramiz. Mana bizda juda ham katta natija chiqdi. Demak, 2-chi indeksdagi Fibonacci soni 1, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 34 dan keyin 55 va hokazo va hokazo, ya'ni har bitta indeksdagi Fibonacci sonini topib chiqdik. Fibonacci algoritmini yozish ko'pgina intervyularda so'raladi, dasturchilardan juda ham ko'p so'raladigan algoritmlardan biri hisoblanadi. Xuddi video kursimizning boshlang'ich qismida o'rgatgan sortlash algoritmlariga o'xshagan juda ham muhim bo'lgan algoritmlardan biri. Diqqat bilan videoni bir necha marta ko'rib, algoritmni qanaqa ishlashini va nima kod yozganimni tushunib olishingizga maslahat bergan bo'lardim. Deyarli 80-90% intervyularda albatta sizdan bu algoritmni qanaqa ishlashini so'rashadi va albatta sizdan yozib berishingizni iltimos qilishadi. Bu algoritmni o'rganganingizlar o'zingizlar uchun juda ham kerakli, katta foyda olgan bo'lasizlar agar bu algoritmni to'liq tushunib yetsangiz. Shu bilan bu videom tugadi. Sog' salomat bo'linglar.